Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar, tinglovchilar. Juda ham ko'plab mavzularda sizlar bilan fikr almashyapmiz. Albatta bu sizlarga o'zim shaxsiy ilmlarim, o'rgangan shaxsiy tajribalarimdan kelib chiqib sizlarga bu narsalarni aytyapman. Balki bu qaysidir insonlarda tanqidlarga uchrashi mumkin va balki bu qayerdadir kimgadir ishlamaydigan instrumentlarni berayotgan bo'lishi mumkin. Lekin shaxsiy tajribamdan kelib chiqib va juda ko'plab shogirdlarni yetishtirganimdan kelib chiqib, bu mavzularda juda ham ko'plab sizlarga men shunaqa foydali video kontentlar, podkastlar va ilmlar ulashishdan men juda ham xursand bo'lib kelyapman. Bugungi mavzuyimiz ustoz tanlash haqida gaplashamiz. Ya'ni ustoz tanlash bugungi kunda ham eng muhim bo'lgan vazifalar qatoriga kiradi. Ustoz tanlash yoki ilmni shaxs, ya'ni self study deb qo'yadi yoki bo'lmasam o'zi, ya'ni ustozsiz muvaffaqiyatga erishish mumkinmi? Ya'ni hech qanday ustoz muvaffaqiyatga erishish mumkinmi degan savol oldimizda turishi mumkin. To'g'ri, ustozsiz qaysidir maqsadlarga erishishimiz mumkin. Faqat bu yerda ustozlar yoki mentorlar siz o'sha maqsadingizga yetishingizda tezlik vazifasini bajarib beradi. Ya'ni siz ustozingiz orqali ustozsiz o'sayotgan, ya'ni ustozsiz ketayotgan insonga nisbatan tezroq va oson bo'ladi. Chunki ustoz nima uchun mentor, ustoz tanlash kerak? Sababi ustozni qayerlarga e'tibor qaratish kerak. Ustoz tanlaganda ustozni qilgan ishlari, qilgan natijalari va hozirgi kundagi olib borayotgan faoliyat turlari jamiyatga qanchalik foyda keltirayotganligi va ustozni hozirgi kundagi bilim darajasi yoki dunyo qarashi va insonlari, shogirdlari va ko'rsatgan barcha natijalariga qarab siz ustoz tanlashingiz mumkin. To'g'ri, ustoz tanlash orqali siz har qanday yo'lni oson bosib o'tasiz deb aytib o'tdim. Ya'ni bu nima uchun oson bosib o'tasiz degan mavzuga ichkariroq kiramiz. Sababi ustoz o'zingizlar bilasizlar, men tushunishim bo'yicha va umumiy ilmiy tadqiqotlarga amalga asoslangan holatda aytib o'tishim mumkin. Ustoz o'zi necha yillar davomida qanchadir muddat sarflaydi va mana shu darajaga yetishiga, ya'ni bu darajaga yetish uchun qanchadir xato qilgan bo'ladi, qanchadir tajribasida qanaqadir insonlar bilan gaplashgan bo'lishi mumkin yoki qanaqadir yo'llarga kirib chiqqan bo'lishi mumkin, qanaqadir muvaffaqiyatsizliklarni boshidan o'tkazgan bo'lishi mumkin, qanaqadir aziyatlarni boshidan kechirgan bo'lishi, qanaqadir bir foydali ishlarni amalga oshirgan bo'lishi mumkin va bular yillar davomida tajriba orqali to'planib boradi. Siz ustozni ana shu yillar davomida to'plangan tajribalari va ilmlarini siz aynan ustoz orqali ko'rib borasiz. Ko'pchilik ustoz tanlashda yoki ustoz tanlagandan keyingi ishlarda ham juda ham katta xatolik qilishi mumkin. Demak, biz ustoz tanlashdagi asosiy metrikani, ya'ni sizlarga tavsiyani berib o'tdik. Dastlab ustoz tanlashda, ya'ni ustozni qanaqa, nimalariga va kimligiga e'tibor qaratish kerakligi va bugungi kunda ijtimoiy tarmoq degan narsa chiqyapti. Hozirgi ko'pchilik muvaffaqiyatli insonlar albatta onlayn platformalarda o'zini ko'rsatyapti. Siz onlayn platformalar orqali ularning natijalarini yoki ularni ko'rsatayotgan ishlari haqida ham bilishingiz mumkin, aynan ustozni o'zidan so'ramagan holatingizda. Demak, ustozni tanlagandan keyin ko'pchilik qilinadigan eng katta xatolardan biri juda qisqa fursatda ustozdan ayriladi. Ya'ni 1 yil yoki oradan 6 oy yoki 7 oy o'tgandan keyin qanaqadir bir o'zida qanaqadir ishonch paydo bo'ladi, qanaqadir maqsadga qo'yish, intilish rivojlanadi, o'zida bir qanaqadir bir kuch, energiya amalga oshadi, qanaqadir bir o'zida bir ishonch paydo bo'lish orqali, ya'ni ustozdan, ya'ni mustaqil ravishda chiqib ketish holatlarini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Meni yoshlarga tavsiyam, ya'ni ustozni oldida, ya'ni meni nimalarga qodir ekanligini ko'rib qo'yish maqsadida, ya'ni uni oldida ishlarni bajarish tavsiya qilinmaydi. Chunki
siz biror ishga yoki biror joyga kirganingizda sizni dastlabki birinchi ichki emotsional harakatingizda, ya'ni meni nimalarga qodirligimni ko'rib qo'ysin, men bu ishlarni qila olaman, birorta vazifani nima qilsa, boshqalar ko'z o'ngida boshqalarga nisbatan yuqori tempda bajarishini isbotlash maqsadi qo'yiladi. Ya'ni uni oldiga qo'yilgan maqsad uni, ya'ni ustozni, shogirdni noto'g'ri tanlanmagan ekanman degan ideologiyasini shakllantirish va ustozni atrofdagi xodimlari yoki bo'lmasam qanaqadir bir shogirdlarning o'rtasida zo'rligini ko'rsatib qo'yish maqsadini qo'yiladi. Bu juda ham ko'plab xato effekt, ya'ni aks ta'sir qilishi mumkin. Mening asosiy tavsiyam birinchi ustozni oldida atrofni kuzatish. Ya'ni kimlar, u qanday ish olib boryapti, u kimlar bilan muloqot qilyapti, uni gaplashish metodikalari qanday, u qayerlardan bilim olyapti, u kimlar bilan hamkor. Mana shuni kuzatish orqali yillar davomida tajriba orttirishingiz mumkin. Ya'ni ko'nikma orttirishingiz mumkin va sizda mahorat turi shakllanishi mumkin bo'ladi. Va keyinchalik ustoz bilan birgalikda qanaqadir ishlarda hamkorlikni amalga oshirsangiz bo'ladi. Va keyinchalik yillar davomida qanchadir 10 yilmi, 8 yilmi, balkim 5 yildir, balkim 6 yildan keyin albatta siz mustaqil, ya'ni o'zingiz mustaqil ishni boshlashingiz mumkin bo'ladi. Albatta bu yerda ustozni orqasida umrining oxirigacha, ya'ni ustoz bilan birga bo'lish va undan alohida mustaqil bo'lib chiqib ketish noto'g'ri degan fikrdan yiroqdaman. Faqatgina mustaqil bo'lib chiqib ketguncha bo'lgan davrda juda ham ko'plab yillarni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Misol uchun qiladigan bo'lsak, juda ham ko'plab sport mutaxassislari bor, boshqa bir sohadagi juda ham ko'plab mashhurlar bor. Albatta ularning ortini agar ko'radigan bo'lsak, bularning ortida albatta ustoz borligi va ustozni tajribalari borligi, ustozni unga bergan tavsiyalari, maslahatlari borligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Demak, ustoz tanlashdagi asosiy masala, yoshlar uchun eng muhim bo'lgan tavsiyam bu mahoratini oshirish. Ya'ni o'zida bo'lgan ko'nikmalarini yuqori darajaga olib chiqish, bu eng asosiy maqsad bo'lishi kerak bo'ladi. Rahmat, sog' bo'linglar. Kattakon tinglaganinglar uchun keyingi mavzularimiz aynan nimalar haqida, qaysi mavzular haqida gapirish kerakligi haqida izohlarda qisqa qoldirsanglar juda ham mamnun bo'lamiz. Rahmat, sog' bo'linglar.